Biz Navoiyga Yetgandik! Mehrga muhtoj oilalarga mehr tarqatadigan manzilimiz Navoiy shahar Navbahor postiga yetmasdan joylashgan. Kelinglar, albatta safimizga qo'shiling. 18 aprel kuni qadoqlash, 19-20 kunlari esa bizga Damas, Labo, Gazel avtomashinalari muhtoj qalblarga yo'l topish uchun kerak bo'ladi. Albatta keling, biz sizlarni kutamiz. Siz mashhur, el ardog'idagi insonsiz va o'zingizni muxlislaringiz bor. Bizni saxovat karvonimiz Navoiyda ekanligi haqida ularga xabar bering va o'zingiz ham, ular ham savobga ega bo'lishiga sababchi bo'ling. Xolislar, saxiylar, sizlarni yuqorida ko'rsatilgan manzillarda kutib qolamiz.